Maslahatlar yozib berishyapti. O'shalarga sizni fikringiz, mana qanaqa qaraysiz, ularni mexanizmi o'zi aslida qanaqa foyda, вот qanaqa tomonlardan zarar? Siz mana shu haqida fikringizni auditoriyaga ham bitta aytib bering. Judayam o'rinli savol. Bugungi kunda БАД larni iste'moli judayam ommalashmoqda. Man shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, man xuddi hozir aytganingizdek isbotlangan tibbiyot bilan, доказательный meditsina bilan ishlashni yaxshi ko'raman va o'sha davolash standartlariga asoslangan holda ta'sir mexanizmi isbotlangan dorilarni ishlatib, man o'z amaliyotimda БАД larni tavsiya qilolmayman. Shuning uchun Endi mana nega bu, agar u isbotlangan bo'lganda, bizani standartlarga kirgan bo'lardi. Misol uchun, bizani davlat standartlarini, o'sha protokollarni ustida qanaqa bizani ustozlarimiz, professorlar o'tirishadida, ular bekorga ham shuni kirgizishmayapti deyman man har doim. Mana БАД lar yozib bering, patsientlarim kelib, БАД lar yozib bering manga. Yo'q, man БАД lar yozib, БАД lar yozadigan вот kimdandir bor yoki olib kelishadi, БАД lar yozib berishgan, mana shularni ichsam bo'ladimi? Yo'q, mana man sizga yozyapman magniy keragini, mana magniyni yozyapman, yod kerakmi, yodni yozyapman, sizga D kerakmi, Dni yozyapman. Aytadi, ana американский sini. Yo'q, manga oddiy mana shu aptekadan borasan, o'sha oddiysini, chunki o'sha davlatni anaqasidan o'tgan, standartlardan o'tgan, demak, preparat.